Bu safargi ishimiz jamoamiz bilan, xudo xohlasa, самомойка larga сухой tomon bo'ladi. Buni biz korpusi dizayni, ichki qismlarini yasab, noldan yasadik. Shunga o'xshagan xizmatlar kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Самомойка ni boshqa запчасть lari o'rnatish berish bo'yicha tanishimiz bor, aloqaga chiqaverasiz. Biz buni bitgan holatini video davomida qo'yib boramiz. Hoji aka, bugun bizani сухой tuman apparatimizni juda ham zo'r yengillik qildi. Ya'ni o'zingiz ko'rib turganingizdek ikkita xidi bo'ladi, подкачка shina bo'ladi, чернитель bo'ladi, turbofen bo'ladi. Sizlarga ichini, ichki holatini ham ko'rsatamiz. Ichiga tushgan запчасть larni hisobini qilingan, aniq размер da. Buni краска siga alohida e'tibor berasizlar. Qora матовый, tillo rang zarli. Порошок краска da sepilgan, 180 gradusda qizdirilgan.